Xizmat va turmushingizdagi sizga uchragan har qanday davlat tilidagi xat va jumlalarni birla parcha suratga tortish orqali tarjima qila olasiz. O'qiy olmaydigan xanzuchi xatlaringizni qo'lda yozib bersangizlar, xatning o'qilishi va ma'nosiga erisha olasiz. Bugungi eng yaxshi yordamchingiz, eng to'g'ri tarjimoningiz, lug'at ombiringiz, do'stingiz Izdashdir. Aymen chiroyliqmi? Ha. Aymen umaqmi? Ha. Ay siz mana qada versiz, men qirmay. Ben sizin çayınızı koyup yalgan sözleyemeyidiganman. Ha? Yaxshi. Oldinga qarab 100 metr man. Yaxshi. To'xta. Endi o'ng tarafga buyuril. Endi oldinga yana 10 metr man. Aka bu sizni ko'ramidimmi? Az gap qil. Men seni ko'rsamni bo'ldi. Malni yanındaki mashinaning keyinishkiga sol. Ayol tez yetkazuvchi mamlakatga sizni topshirib oldi deganda topshirib oldingizmi? Siz yetkazuvchi hozir telefon qilib ekan, malni dal vaqtida mashinaning keyiniga solg'izib atdim. Yaxshi, yaxshi. Xanım, Xo'sh, mushu hayvonlarni qo'g'dash ishxonasi mushumi? mushu. Aytgan, sizni biroz bo'zaqqa o'xshamamdi.